Tiko so'raganlar uchun akalar, jigarlar. Yili nechida? 2002 aka. 2002 oq. Baloni yaxshi ekan. Kraskalari qanaqa? Kraska hech bo'lmaydi, suvi butun. Kapot o'zinikimi? Ha. Xo'p, 2002 kraskalari bor ekan. Jigarlar. Nima aybi bor aka? Haydash kerak, faqat aybi bo'ldi. 2002 probegi 231 ming, magnitofonlar bor, chexol, polik bor ekan, lilolim. Chexol yo'q, polik bor, lilolim yo'q akalar. Yaxshi holatda turibdi. Tiko minaman deganlar uchun akalar, Tiko degan haqiqatdan zo'r mashincha, benzinda ekan. Bunga bitta polni bak benzin solib qo'ysanglar, уже bir oylar minsanglar kerak, esinglardan ham chiqib ketadi qachon solganlaring. Yaxshi mashina. Narxi nechi pul? 26 million. Generalni berasiz. Beraman. Bitadigan joy. Sizga Telefon qilishaveradi, ha? Bo'l. Qayerda mashinasi? Qarshi shahar mashinasi akalar. Chiroyligini akkuratni turib. Telefon nomer bering. 99 99 665 665 27 81. 27 81. Bo'ldi aka, rahmat, telefon qilishadi. Trendga chiqqan. Buni sizdami, tog'a? Tikoni mana qora bufirlilaridan. Kimdan ekan bu? Sizdan. Necha pul deyapsiz? 25 yili 2001 akalar yili. 229 ming magnitofonlar ishlayapti. Chexol, polik, lilolim qilingan akalar mana. Rezinkalarni ko'tarib qo'yibdi. Kraskalar qanaqa ekan? 20% kraskasi bor. Generalni berasizmi? Generalni berilar ekan akalar. 196 nomerda sekin bosaverasizlar. Narxidan gapiring. 25 kelishiladigan joyi bor. Bozor nechi xil? 15, 16. Shuni bo'ldi akalar. Nomerini? Ha, generalni berganda nomer ketadi-ki baribir. Benzinda akalar. Kraskalar 20% bor, 2001. Telefon nomeri ayting aka. 93 371 371 31 01. 31 01 akalar telefon qilaverasizlar. Oq teko. Rahmat. Nechi pul ekan aka tekocha? 29 million so'm. Kraskasi tozami? Chaqa chuqur petna kraska haligi. Petna udari yo'q ekan. Hamma joy bitta pechat. Benzinda ekan mashina. Balon holatlari yaxshi. Maloshni teko umuman kirdi bildirmay qishloq joyga minaman degan chexol, polik, lilolimi ham bor ekan akalar. 155 ming yurgan. Salonlari yaxshi, barlar qilingan. Ходовой qilingan ekan, motor yo'q, yema ekan. Oh, bile, mana buni qaranglar. Maza qiladigan joyi. Bis bis qilib ketaverasizlar jigarlar. Generalni berasizmi? Generalni beriladi. Telefon nomer bering. 90 90 670 670 69 07. 69 07 akalar telefon qilaverasizlar, generalni berilar ekan. Hech qanaqa ishi yo'q ekan. Shahar mashinasi. Kraskasi mayda mayda pitnochalari bor. Qashshini mashinasi, ha. Aytganda. Stalnoy Tiko. Shular ketibdi, по-моему, sotilgan. Tiko narxlari akalar 20 million har doimgidek bosaverasizlar. Yashil tikocha bor ekan akalar.